Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar. Navo telekanalining eng ajoyib loyihalaridan biri bo'lgan jonli battle orqali yana siz bilan birgamiz. Yana sizga o'zgacha kayfiyatlarni ulashishni maqsad qilganmiz. Bugun ham ajoyib lahzalarga birgalikda, ha, birgalikda guvoh bo'lamiz. Jonli battle'dan bugun kimlar kuch sinashadi, kimlar battle qilishadi va ayçu qilishadi. Bu sizga qiziqmi? Bizga ham qiziq. Undan oldin esa e'tibor berayotgan bo'lsangiz, studiyamizda bugun o'zgacha joziba. Buning sababini esa anglash qiyin emas. Mana shu jozibaga sababchi bo'lgan bugungi jonli battle ishtirokchilari qizlarimiz hisoblanishadi. Jonli battle'da ilk bora bugun qizlar battle qilishadi. Mana ular bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Chehralardan, kayfiyatlardan sezish qiyin emas. Bugun ularni shijoat tark etmayapti. Xo'p. Bugun aynan battlechilarimizni yana bir bor tanishtirib o'tmoqchiman. Samarqandlik qizimiz Maknuna. Ko'rdik va ularga qarshi bugun jang qiladigan, ya'ni bellashadigan namanganlik qizimiz Dilafruz Xon. Olis masofa bosib bugun aynan Navo studiyasiga tashrif buyurishdi. Biz ularga omad tilab qolamiz. Xo'p, endi qisqagina savolim bor edi. Samarqandning ishtixonidan musiqiy bilimingiz haqida endi albatta ko'pchilik qiziqadi. Qandaydir musiqiy bilimga egamiz yoki o'qiysizmi yoki ishlaysizmi? San'at va madaniyat institutida o'qiyman. 3-bosqich talabasiman. Dadam san'atkor. Ha, demak san'atkorlar oilasi. Yaxshi. Azizlar, agar jonli battle Navo Telegram manzili orqali bularni kuzatgan bo'lsangiz, ikkalari ham hindcha qo'shiq ijro etib, aynan saralashdan, kastingdan o'tib, mana shu yergacha kelishgan. Va namanganlik qizimiz Dilafruz, siz ishlaysiz, adashmasam. Men ham o'qiyman. San'at va madaniyat institutida, musiqali drama fakultetida 2-kurs talabasiman. Rahmat. Demak, biz ularga omad tilaymiz va endi asosiy maqsadga o'tamiz. Jonli battle qanday kechadi? Qanday ruhiyatda bo'lib o'tadi va uni kim kuzatib boradi? Kim aynan ishtirokchilarimizga dalda bo'ladi yoki bo'lmasam kerakli pand nasihatlarini beradi? Albatta, jonli battle'ning eksperti, bizning aynan Navo telekanalining doimiy hamkorlaridan biri, do'stlik ordeni sohibasi, aynan O'zbekiston Davlat konservatoriyasi professori, kompozitor Xurshida Hasanova, assalomu alaykum. Siz ham bugun juda ham studiyamizga yarashib turibsiz. Endi bilasizmi, biz qizlarimizni qizlarimizga mana shunday dalda berish uchun bejizga aynan ayol mehmon tanlaganimiz yo'q. Siz borligingiz uchun balki studiyamizda bugun qandaydir jozba kashf etayotgan, to'g'rimi? Xo'p, Xurshida opa, sizga garchi jonli battle'ning shartlari notanish bo'lsa-da, yana bir bor ko'pchilik uchun, qolaversa siz uchun ham ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Jonli battle'da ishtirokchilarimiz bir necha qo'shiqlar borasida bellashadi. O'zbekchasiga ayçu deb aytib o'tdik. Aynan birinchi qo'shiqni keling, birinchi ishtirokchimiz tanlab beradi. Birinchi ishtirokchimiz Maknunani mamnuniyat bilan sahnamizga taklif etamiz. Xo'p, qoidamizga ko'ra Maknuna tanlagan qo'shiqlarni, o'zlari yaxshi ko'radigan qo'shiqlarni eng avvalo o'zlari ijro etadilar. Undan keyin bu qo'shiqni raqibga vazifa sifatida beradilar. Tushunarli-a? Shartlarimiz tushunarli. Qanday qo'shiq bilan boshlaymiz? Kincha. Endi ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsak, yuqorida mana yodingizga soldik. Aynan ular kincha qo'shiq orqali Navo sahnasiga yetib kelishgan. Demak, bugun ham o'sha an'ana saqlanib qoladi. Dilafruz, sizga qiyin emasmi kincha? Yo'q, qiyin emas. Chunki siz ham ijro etgansiz. Va eslatma tarzida aytib o'taman, siz ijro etgan qo'shiq eng avvalo o'zingiz, qolaversa undan keyin raqibga ham vazifa sifatida taqdim etiladi. Tushunarli-a? Biz Maknunaga omad tilaymiz va ularning ijrolarini maroq bilan tinglaymiz. Ketdik. Tu hai apna
Gap bo'lishi mumkin emas, gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar eshitdingizmi? Bu ijro menimcha odamni sel qilib yuboradi. Men sizga omad tilayman. Balki qandaydir juziy kamchiliklar kuzatilgan bo'lishi ham mumkin, lekin aynan men boshlovchi sifatida shu yerda eshitdim. Menga sezilmadi, lekin balki tomoshabinlarga, balki ekspertimizga sezilgandir. Buni birozdan so'ng bilib olamiz. Lekin birinchi boshlash doim birozgina qiyinroq bo'lgan. Hayajon yo'q ekan. Eng muhimi hayajon yo'q. Azizlar, birinchi boshlagan ijrochilarimizda hech qachon hayajonsiz lahzalarni ko'rmaganmiz. Maknunaga omad tilaymiz va mikrofonni ana endi Dilafruzga tutkazmoqchiman. Marhamat. Dilafruz, shu qo'shiqlarni siz ham bilarmidingiz? Eshitganman, bilardim. Xirgoya qilib ham yurardim. Sizga juda qiyin shartni tanlab yubormadilarmi? Yo'q. Qo'ldan kelgancha. Dilafruzga omad tilaymiz, mikrofon sizda va albatta hozir hindcha qo'shiq. Maknunada yaxshi chiqdimi yoki Dilafruzda yaxshi chiqadimi? Bunga e'tibor beramiz azizlar. Jonli battle'dan Jonli battle navo manzili, Telegram manzili orqali ovoz berishni hozirdan boshlashingiz mumkin va albatta eslatma tarzida aytib o'taman. Bugun biz tasvirga olish jarayonida aynan Telegram manzili orqali to'g'ridan-to'g'ri ovoz berishni tashkil etganmiz. Aynan biz efir kunida bu narsa real vaqtda sodir bo'lmasligi mumkin. Shunday ekan, buni o'z o'rinda izohimizni tushunasiz degan umiddamiz. Biz Dilafruzga ham omad tilaymiz. Ketdik.
Salomat bo'ling. Bunaqangi harorat, bunaqangi kayfiyat. Aynan birinchi startda kamdan-kam kuzatiladigan holat. Hindlar ham o'zi qoyil qolsa kerak bunaqangi ijroga. Menimcha. Yana albatta Xurshida Hasanovga qaraydigan boshman, hakamlik juda ham og'ir ekan. Agar menga mana shu ikkita ijrodan qaysi birini tanlaysan deganda men ancha o'ylanib qolsam kerak. O'tirib olsangiz bo'ladi. Xo'p. Jonli battle navo manzili bo'yicha juda ham ko'plab ovozlar kelishini boshladi. Dastavval biz ekspertimizga yuzlanamiz. Xurshid opa, ijrolar yoqdimi? Assalomu alaykum. Ijrochilar, assalomu alaykum sozandalar. Ajoyib proyekt. Ijro yoqdi. Nimaga deganda, men doim jonli ijro qilib kelgan
yoshlarimizni qo'llab kelaman. Chunki jonli ijro etish bu juda ham murakkab protsess hisoblanadi. Ayniqsa xinchiq qo'shiqni tanlashgan ekan, xinchiq qo'shiq kuylash menimcha shu kompozitor tomonidan aytaman, o'zimi fikrimi qiyin. Nimaga deganda juda ham o'zini qochirimlari, o'zini milizmlariga boy bo'lgan hind madaniyati va hind qo'shiqlari mavjud va ular mana shu qo'shiqdan birini kuylashdi, tanlashdi. Agar o'zimi fikrimni aytadigan bo'lsam, ekspert tomondan Maknunaxon, demak, sizni ijroingiz yaxshi bo'ldi. Lekin sizni ijroingizda menga ozgina qanaqadir bir boshlaganingizda ozgina qanaqadir bir qo'rquv sezildi sizda, ozgina tepa notalarda. Tepa notalarda sizda ozgina menga musiqa tilida aytganda davleniye yetmadi, ozgina xarakter yetmadi va ozgina nima desamki, zvukingiz kamlik qildi menga. Va mana shu keyin sozandalar sizga jo'rnavoz bo'lib yaxshigina bir shohro joyda o'zingizni demak qo'lga oldingiz va ishonch sizda paydo bo'ldi va yaxshi kuylashni boshladingiz va yaxshi kuylashni boshlagandingiz. Faqatgina mana shu boshlanishida tepa notalarida va o'rta qismlarida ham shu tepa notalarida sizda ozgina neuverenность deydi, ozgina ishonchsizlik bor edi. Shu notalarni yanada nima desamki, bu notalarni aniq-aniq kuylash uchun sizga ozgina, demak, o'zingiz uydamikin yoki ustozlar bilanmikin mashq qilishingiz kerak tepa notalarni yaxshi-yaxshi kuylashingizga. Demak, mana shu tepa notalarda ozgina o'zingizni hayajonlandingiz. Ikkinchi qizimizni Dilafruzxon. Siz demak, bular bergan shart bo'yicha kuylashingiz kerak bo'ldi. Demak, sizning vazifangiz yanada og'iroq, chunki bu sizning qo'shig'ingiz emas, bu ular tanlagan qo'shiq. Lekin shundoq bo'lsa ham, bu shart bilan siz uddaladingiz bu shartni. To'g'ri, sizda ozgina ishonchsizlik bo'lganini sababi bu, chunki sizni qo'shig'ingiz emas, bu sizga sizning raqibingiz tanlab bergan qo'shiq bo'lgani uchun sizda ham ozgina ishonchsizlik bo'ldi, lekin sizni tepa notalaringiz menga ma'qul keldi. O'ylaymanki, agar bu sizni qo'shig'ingiz bo'lganda, siz buni yanada joziba bilan kuylagan bo'lardingiz, agar sizni qo'shig'ingiz bo'lganda. Shunga rahmat qizlar, davom etamiz. Rahmat. Endi xulosa o'rinda, kimning ijrosi yoqdi sizga? Endi ikkalasi ham yoqqandi, lekin bittasini siz aynan muxlis sifatida bilasizmi? O'zini shu qochirimlari bilan shu hind qo'shig'ini o'zini nyuanslariga e'tiborliroq bo'lgan tomonni agar oladigan bo'lsak, bu vazifani bergan Maknunaxon to'g'ri kuylaganlar, lekin o'sha gapimni aytaman, tepa notalari ozgina sustroq edi. Lekin bu shart bilan, bu shartni, demak, bu qo'shiq ularniki emas bo'lib, lekin kuylaganlar uchun Dilafruzxon bularniki yoqdi. Bular Dilafruzxon shartni uddaladilar. Yashang. Bu hali birinchi shart, umuman olganda, demak, ekspertimizga bu birinchi qo'shiq bo'yicha Dilafruzning ijrolari nisbatan yoqdi. Va eslatma tarzida aytib o'tamiz azizlar, bizga jonli battle Navo manzili bo'yicha ovozlar kelyapti. Ekspertning yoqdi degan tanlovi bilasizmi? O'sha yoqqan ishtirokchiga 10%lik bonusni taqdim etadi. 10%lik imkoniyatni qo'shib beradi. Xo'p, hozircha biz ovozlarni e'lon qilmay turamiz. Eng avvalo men qiziqadigan jarayon, men o'zlariga ham yuzlanmoqchiman. Xo'p, Maknundan o'z mazza qildingizmi? Ijroingizda? Endi albatta ijrochilarning raqiblariga nisbatan fikrlari qanday bo'ldi? Raqibingiz siz tanlagan, siz mazza qilib ishlatadigan qo'shiqni siz xohlagandek ijro etib bera oldimi yoki kamchiliklar bo'ldi? Albatta, xohlaganda ijro etib bera oldi. Chunki birinchisini bu tanlaganda, ikkinchisini men tanlagandimda qo'shiqda. Shunga juda ham yoqdi ovozi. Yoqdi. Kamchilik kuzatilmadi. Sizda raqibingizga nisbatan? Menga ham albatta qo'shiqlari, ijrolari juda ham yoqdi, ayniqsa xinchanolalari juda ham. Yo'q, lekin agar andishani bir chetga surib qo'yib bemalol aytishingiz mumkin yoqmagan joylar bo'lsa. Yo'q, yoqdi. Bu shou bu. Hech kim sizni bu yerda aynan Navo studiyasida raqib bo'lsangiz, tashqarida mayli bemalol dugona bo'lib do'st bo'lib ketishingiz mumkin. Bugun raqibsizlar.
biz yoshligimiz yodimga tushib ketdi. Yoshligimizda ukam bilan boks ko'rganimizda sen qaysi rangdagi libosni boksga muxlislik qilasan degan tanlovlar bo'lardi. Siz ham hozir qaysi qizimizga muxlislik qilyapsiz? Bemalol ovozlarni yo'llashingiz mumkin. Ular hozircha bir-birlariga yaxshi baho berishdi. Keskin salbiy baholar kuzatilmadi va keyingi shartlarda albatta bo'lib qolish ehtimoli yo'q emas. Hozir esa biz dastlabki natijalarni e'lon qilsak bo'ladi. Meni qarashimdan nimani sezishyapti? 61-39 Maknuna oldinda ketyapti va albatta hakamimizning ovozlari esa Dilafruzga berilgan. Bu albatta dasturimiz so'ngidagi sarhisobda yana ham o'zining ifodasini topadi. Ikkinchi shartni, ikkinchi qo'shiqni eshitamiz. Bu qo'shiqni esa Dilafruz tanlab beradi. Marhamat Dilafruz. Dilafruz qanaqa qo'shiq eshitamiz endi? Ozarbayjon xalq ijodiyotidan bu Galada shlo Galada degan. Bu menimcha bu qo'shiq bilasizmi? Qariyb bir 40-50 yillik tarixga ega bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Bu qo'shiq sizdan ham katta demoqchi mana yoshi. Va albatta hammamiz eshitganmiz. Bu qo'shiqni eshitmagan inson bo'lmasa kerak. Biz Dilafruzga omad tilaymiz. Bu gala dashli gala. Thank you.
Bravo, gap bo'lishi mumkin emas. Summan olganda sozandalarimiz jamoasiga alohida rahmat aytmasak bo'lmaydi. Chunki darhol o'sha so'ralgan qo'shiqni joy-joyda ijro etib bergan. Bu katta mahorat. Endi yuqorida men hindlar ham hayron qolishadi degandim. Menimcha ozarbayjonlar ham hayron qolishsa kerak bunaqa ijrolarga. Sizga omad tilaymiz. Ajoyib ijro bo'ldi va bu gala dashli gala qo'shig'ini ana endi Maknuna qanday ijro etib beradilar? Eshitayotgan bo'lsangiz, jonli battle navo manzili bo'yicha bemalol ovozlarni berib borishingiz mumkin va eslatma tarzida aytib o'taman. Bugun tasvirga olish jarayonida berilayotgan ovozlar aynan efirga uzatilayotgan paytdagi ovozlardan tubdan farq qiladi. Bu albatta dasturimiz yozib olinyapti va albatta ko'pchilik birozgina hayron nigoh bilan qarashadi-da. Nimaga bizning ovozlarimiz boshqacha ko'rinyapti deb. Demak, Maknuna bu gala dashli gala. Mikrofon sizda. Thank you.
Albatta qarsak chalish kerak. Mana shunaqangi ijrolar uchun qarsak chalish kerak. Hattoki bizni o'sha ekran ortida, aynan kadr ortida tasvirga olayotgan jamoamiz ham bizni qarsaklarni olqishlab qo'yishdi. Xo'p, Maknuna o'zi Ozarbayjonchani tushunasizmi? Qo'shiqda nima kuylangan bilasiz? Bu tog'lar anaqa toshli tog'lar. Toshli tog'lar deyapti. Men ham shunaqa taxmin qilgandim. Taxminimiz bir xil ekan. Rahmat, bemalol o'tirib olsangiz bo'ladi. Xurshida Hasanova nima deydilar Ozarbayjoncha ijrolar bo'yicha? Bu shartda o'zim ovozimni ko'proq demay Maknunaxonga beraman. Maknuna qarsak bo'lsin. Maknuna ko'rdingizmi? Hali shartlar oldinda, Dilafruz siz ham xafa bo'lmang. Hali yana oldinda bahslarimiz bor. Menga eng qiziq jarayonga yana yuzlanmoqchiman. Xo'p. Bugun e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ishtirokchilar bir-birlarini o'zgacha hurmat qilishyapti. Ijroni bopladilar, menga juda ham yoqdi, lekin keskin fikrlar bugun kuzatilmayapti nimagadir. Xo'p, Dilafruz, Ozarbayjoncha qo'shiq, ajoyib qo'shiq. Maknunaning ijrosi haqida nima deya olasiz? Ozarbayjoncha qo'shiqni men tanladim, lekin bularning xabarlari yo'q edi. Juda ham chiroyli qilib kuyladilar. Menga juda ham yoqdi. Muxlis sifatida tan berdingiz. Sizniki yaxshi chiqdimi, bularniki yaxshi? Nima deb o'ylaysiz? Bularniki ko'proq yaxshi chiqdi. Aynan, yuragidagi so'zlar. Maknuna nima deysiz, raqib haqida? Menga juda ham yoqdi, chunki ochiq ovozda anaqa aytdi-da. Bemalol qo'yib ovozda aytdi-da, men ozgina qisamanda, chunki hinchadan farq etadi. Demak, tushuntirishlari bo'yicha meni o'sha ovozim hinchi yo'nalishga to'g'riroq keladi, mos tushadi. Shu tomog'imda qandaydir qisib ovoz chiqaraman. Umuman olganda bular bor ovozlarni shunday qo'yib yuborar ekanlar va sizga yoqdi. Xo'p, o'zingizni bahoyingiz, sizning ijroingiz zo'r chiqdi deb o'ylaysizmi bularnikim? Bugun men umuman olganda o'sha dugonalikni ko'ryapman, raqiblikni ko'rmayapman, qandaydir do'stlikni ko'ryapman. Gap yo'q, gap yo'q. Va ikkinchi qo'shiq bo'yicha yuborilayotgan baholarni e'lon qilamiz. Bilasizmi, bu baholar tomoshabinlarimizning baholari ekspertimizning baholari bilan farq qilyapti. 90 ga 10. 90 foizga 10 foiz. Balki birinchisiz kuylaganingiz uchun hozirdanoq birinchi Dilafruzga ovoz berishlar boshlanib ketgan bo'lishi mumkin. Va albatta 10 foiz ekspertimizning baholari bugun sizga berilgan. Shunday ekan, hozircha aniq bir to'xtam sifatida jonli battlda kimning qo'li ustun kelganligini biz aniq ayta olmaymiz. Va azizlar, jonli battle Navo manzili bo'yicha ovoz bering, ovoz berishda davom eting. Bir narsani alohida aytib o'tmoqchiman, jonli battle Navo manzilining Telegram kanalida ovoz bering. Aynan bizni tele ekran orqali tomosha qilayotgan insonlarimizga hozircha bu narsani tavsiya etmayman. Siz aynan Telegram manzilimizga obuna bo'ling va syomka jarayonida, tasvirga olish jarayonida ovoz berib borishingiz mumkin. Chunki biz efirga chiqayotgan mahalimiz tasvir kunidagi jarayon bilan tubdan farq qiladi. Xo'p, ana endi biz 3-chi qo'shiq shartimizga ko'ra 3-chi qo'shig'ini Xurshid opa boshlovchi berish kerak-da. Agar ijozat bersangiz, ikkala qizlarimizni ham shu sahnamizning markaziga taklif qilmoqchiman. Bir tomonda Dilafruz, bir tomonda Maknuna, o'rtada boshlovchi, ularga qanday shart bersam ekan? Xo'p, men yaxshi ko'radigan qo'shiqlar juda ham ko'p. Men yaxshi ko'radigan qo'shiqlar juda ham ko'p. Qana qo'shiq yaxshi ko'rasiz? Ustozga farq yo'q, ustozga farq yo'q deyaptilar. Sizchi? Ayting, menga yaqinroq bo'lsa, yengilroq bo'lsa shu qo'shiqni tanlang. Yaqinroq bo'lsa yaxshi bo'lardi. Xo'p. O'ylab, o'ylab bir qarorga keldim. Juda ham ko'plab ustozlarimiz, mayli, endi quloqqa begona qo'shiq bo'lmasligi kerak. Yangi qo'shiq emas. Ustozlarimiz juda ham ko'plab erkak xonandalar ham, ayol xonandalar ham ijro etishgan, hammamiz yaxshi ko'rganmiz, eshitmagan qo'shiq ixlosmand yo'q bu qo'shiqni. Aynan ishonch bilan ayta olaman. Otmagay tong. Bo'ladimi? Nima o'ylanib qoldingiz? Harakat qilamiz aytishga. Bo'ladimi? Ha, bular kayfiyat zo'r. Demak, biz ikkala ijrochilarimizga omad tilab qolamiz. Otmagay tong qo'shig'i. Bu safar birin-ketin emas, aynan duet shaklida ijro etiladi. Xohlasangiz bir chiziq bir chizdan, maylimi? Kim zo'r ijro etayotganini tomoshabinlar, qolaversa ekspertimiz kuzatib boradilar. Marhamat.
Aziz seyirle tomoshabinlar, Navo telekanalida John Lee Battle'ni tomosha qilyapsiz. Biz so'nggi ijroni tingladik. Nazarimda bu qo'shiq bilan ikkala ijrochiga ham muammo tug'dira oldim. Albatta endi birozgina o'zlarini qiynash kerak. Battle'ning shunisi menimcha qiziqarli. Va albatta qaysi joyda kamchilik, qaysi joyda yutuqlari bor, buni eng avvalo biz ekspertga yuzlangan holatda bilib olamiz. Xurshid opa, otmagay tong qo'shig'i. Kimning ijrosi yaxshiroq, kimning ijrosi yaxshi emas? O'ylayman ki qizlarimiz o'zlariga to'g'ri xulosa chiqarishadi. Hozir ikkala qizimizning ham xatolari juda ko'p. Maknunaxon ham juda ko'p xatolarga xatolar qildilar. Ayniqsa mana shu nima desamkin falshlarni juda ko'p eshitdim. Bizning demak mana shu buyuk xonandalarimizni kuylab ketgan otmagay tong qo'shig'imizni bunaqa darajada kuylash mumkin emas deb o'ylayman. Balkim qizlarimiz mendan xafa bo'lishadi, lekin bu battle o'zimni fikrimni aytishim kerak va agar mumkin bo'lsa, men bugun bu 3-chi shartni birontalariga ovozimni bermayman. Lekin tomoshabinlar berishyapti. Mayli tomoshabinlar bersin, lekin men bermayman, chunki ikkalovlarni ham xatolari bor. Bu qizimizda ham, Dilafruzda ham xatolar bor. O'zlari bilanlar. Mavzularni kuylayotgan paytlarda o'zlari bildilar qanaqa xatolar qilayotganlarini. Bularda ham noto'g'ri notalar va tepa notalarda baqiriq notalarini, baqiriq ovozda kuylanganlarini eshitdim va bu narsaga men qarshiman. Mumkin emas baqirish. Baqirish mumkin emas. Xurshida Hasanovaga rahmat fikrlar uchun. Xo'p azizlar, biz natijalarni e'lon qilamiz. Yodingizda bo'lsa, birinchi shart yakunlariga ko'ra birinchi shartda yuborilgan ovozlarga ko'ra 61 ga 39 edi va biz 10%lik ekspertimizning xulosalarini qo'shganimizda ham Maknunaning qo'li baland kelgan. Demak, ikkinchi qo'shig'imiz, ya'ni ozarbayjoncha qo'shig'imizda farqlar umuman o'zgacha edi. Bu yerda juda ham katta farq bor edi, lekin ekspertimizning baholariga ko'ra bu shartimizda Dilafruzning qo'li baland kelgan edi tomoshabinlardan yuborilayotgan ovozlarga ko'ra. Va 3-chi shartimiz natijasiga ko'ra hayajonli. Mana men nigohlardan sezyapman, hayajon bor. Qo'rqmayapsizmi? E'lon qilaveraymi? Qo'rqmayapsizlar? 3-chi shartimiz yakuniga ko'ra azizlar, men ham qo'rqmayapman. 60-ga 40 mana shu ovozlarga ko'ra biz shartimizda Maknunani g'olib deb hisoblaymiz. Chunki Xurshida Hasanova imkoniyatlaridan chekindilar va ovoz bermayman degandilar. Hozir siz muxlislar ovozi hal qildi demoqchiman. Agar mumkin bo'lsa mayli ovozimni beraman. Nimaga deganda siz o'zingiz aytib o'tdingiz, ekspert ovoz berishi kerak. O'zi men ovoz berishdan chekingandim, lekin professional inson tomonidan aytib o'tishim kerak, falshga men qarshiman. To'g'ri, ikkalovlarini juda ham xatolari ko'p edi bu qo'shiqda, lekin falsh ko'proq Maknunaxon qizimiz edi, men falshni ko'p eshitdim. Shunga o'zimni ovozimni falshni kam eshitgan insonimga Dilafruzxonga beraman. Demak, hakamimizni 10%lik bonusi bularga ketyapti. Dilafruz, endi chehralar boshqacha bo'ldi. Xo'p, biz azizlar mana shu vaziyatda shu narsani men anglashim mumkin. Albatta, tomoshabinlarimiz tomonidan berilgan ovozlar ustunligi bularda. Menimcha samarqandliklar ko'pmi deyman hozir bizni kuzatayotganlar orasida yoki namanganliklar birozgina kamroq tuyulyapti. Yana ham bilmadim, balki san'at ixlosmandlari ko'pdir. Nima bo'lganda ham azizlar, ekspertimizning xulosalariga ko'ra bularni, yurtdoshlarimiz xulosalariga ko'ra bularni keling, bugun ikkala shu dugonalar kelishgan ilk bora
jonli batl sahnasida ikkalarini menimcha bir o'rinda ko'ramiz va maxsus sovg'amizni ularga taqdim etamiz. Hamkorlarimizning maxsus sovg'alari bugun jonli batl ishtirokchilariga. Dilafruz xon, menimcha ilk sahnaga chiqyapman dedilar. Ko'rsatuvimiz boshlanmasdan oldi. İlk sahnaga chiqishingizdan yomon bo'lmadi nazarimda va sizga ham omad tilab qolamiz. Kayfiyat yaxshimi? Tabassum bilan chiqib ketsangiz, men ham tabassum bilan mana shu studiyani tark etgan bo'lardim. Azizlar, siz jonli battle'ni tomosha qildingiz. Eslatib o'taman, jonli battle navo manzili Telegram manzili orqali bizni kuzatib boring. O'zingizga manzur kelgan ijrochilarga ovoz bering va albatta ular sizning ovozingiz orqali aynan jonli battle sahnasiga qadar yetib kelishlari mumkin. Bizga yaqindan ko'mak bergan, kerak bo'lsa ko'rsatuvimizda ekspert bo'lib ishtirok etgan do'stlik ordeni sohibasi kompozitor Xurshida Hasanovga ham alohida rahmat deb qolamiz. Salomat bo'ling, ko'rishguncha azizlar.